Assalomu alaykum hoji aka, yaxshimisiz, tuzukmisiz, sog'ligingiz yaxshimi hoji aka? Mana 40 ga price bo'l, 220, 2 metr 2,40 uzunligi, толщина si 1,8, толщина si 1,8. Toza Ukrainaniki bu, urushlarda xizmat qilib keldi, 4 oy deganda keldi bu капуста larimiz aka. Mana shular 2,40, 2,40 mana shular. Mana toza, 1,80 ham bor uzunligi, standart. Qani xuni bas, toza капуста mana tanag'ana. Angolamizdan bor hoji aka, mana 240, 240 yozib ham qo'ygan. Mana 240, 1,20ligi ham bor ichida, 28 ta штук, 2,40ligidan 30 ta штук, hammasi yozib qo'ygan. Standart 240, 240, 240, 240 uzunligi, 240, 2,20ligi ham bor, 1,80liklar bu. Mana shu qotopon 1,80ga 40 aka, kelaverasiz, оптом narxida qilib beramiz.